Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bizda shou biznes yangiliklari, eng so'nggi ma'lumotlardan xabardor bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'ling. Bu mening muxlisam. Tojikistondan, demak Dushanbedan men uchun maxsus uchib kelibdilar. X-Factor'da meni ko'rish uchun. Вот паспорт, говорит, покажу. Я прилетел ради вас, говорит, с Таджикистана, чтобы увидеть Мунису Ризаеву. Для меня большая честь. Салмат Башем, спасибо большое. Он говорит, почему вы в Таджикистан не прилетаете? У вас столько есть поклонников, которые вас ждут уже 5-6 лет, говорит, мы вас ждем. Душанбе, я говорю, у меня времени нет. Очень сильно ждем. Обязательно. У вас очень много, Спасибо очень большое. много мухлистов. Мухлисов, да, много. поклонников. Спасибо. Большое огромное. спасибо. Orzoka, Bapеш, Tojikiston. Спасибо. Mana do'stlar, X-Factor'ni o'tkazib oldik. Endi esa Dubayga qaytishim kerak. Oilamni yoniga, o'g'limni sog'inganman. Вообще dahshat sog'inaman, shu uchib ketsam haqadir bo'ldi. В общем, провела я X-Factor шоу. Теперь возвращаюсь обратно в Дубай к своей семье, к своему сыночке, к любимому моему. Очень сильно соскучилась. Ana do'stlar, klientlarim bilan qiladigan ishlarimni tugatdim. Buyurtmalarni olib, o'lchamlarni olib, klientlar bilan переговор qilib, hammasini kelishib oldik. Ana endi sekin uyga chiqyapman. Bolajonlarimdan xabar olgani. Ovqatlantiraman ularni. Undan keyin sekin yana qiladigan ishlarim tomon ketaman. Keyin yana 6-7 larda kelib, kechki ovqatga tayyorgarlik. Shunaqa. Kuninglar xayrli bo'lsin, charchamanglar. Havo yaxshi, yomg'irlar tindancha. Ana bizning qo'shnilarimiz, bizning mahallada qora tanli enagalar ham bor. Chunki turli xil davlatlardan kelgan emigrantlar ham yashashadi bizni Kembridjda. Shunaqa.